Assalomu alaykum. Pum barxma tosdan kelinchagimiz uchun ko'ylak tikamiz. Buning uchun yelka bo'lingan 2.18, oldi ochilishi 10 cm lotka yoqa bo'ladi. Bu razmerdan kelib chiqib va bo'yin aylanadan. Birinchi orqa tarafidan boshladik ko'ylagimizni. Chuqurligi orqa taraf 3, yelkadan 2 cm tushib oldik. Men hammasini santimetrlab yozib qo'ydim. Har doimgi razmer tushishimiz o'sha proymaga tushishimiz 1 cm qo'shiladi. Sababi bu cho'zilmaydigan material. Salgina o'sha harakat kengligi qo'ltiqdan 1 cm tushib oldim. Sababi sirtilish, qo'ltiq asosan ko'p sirtiladi. Bu sirtiladigan material, cho'ziladigan emas. O'sha qaychi tekkan joyi, igna tekkan joyi ham ochilib sirtilib ketyapti. Shuning uchun sirtilib ketadi. Avval tikkanman, shuning uchun 1 cm ko'proq oldim har doimgiga nisbatan. Cho'ziladigan bo'lganda edi, harakatda bemalol cho'zilib yana joyiga qaytaradi. Bu sirtiladi. Agar buni yana bir mana yozib o'tdim hamma santimetrlarini, qo'shimcha ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Bunaqa materiallarda umuman cho'zilmaydigan pombarxit materiallarda ignani iloji boricha ingichkaroq ishlatishingiz maslahat beraman. Bu toshli mato, lekin tez sinadi, to'g'ri. Toshini tozalab turib, ingichka igna ishlatishingizni maslahat beraman. Sababi igna kirgan joydan ham sirtilib ochilib ketish ehtimoli bor va teshigi ham katta qoladi. Masalan, tikishda xato qilsangiz, xato bo'lib turadi. Noto'g'ri ketib qolishi bor. Aynan bu surilib o'sha tikish vaqtida ham lapkada ham uyoq bu yoqqa bir-birini surib yuboradi vorslar, ya'ni tuklari. Matoni tuklarini vors deb aytamiz. Endi navbat oldi ochilishlarimizga. Ko'ylagimizning oldi tarafiga o'tdik. Yelkadan 3 cm bu oddiy erkin asosda bichilyapti. Vitichkalar o'sha qo'ltiq kengayishiga qarab turib, proyma oralig'iga berib yuboriladi. Vitichka joylashtirishda ham e'tiborli bo'lib joylash kerak. Asosan erkin asosda vitichkalar deyarli sochiladi. Proyma kengroq bo'ladi har doimgiga nisbatan. Bu hozir ko'krak vitichkalari yo'q, etakka ko'chgan va proymaga. Proyma shuni hisobiga uzayadi razmerga nisbatan. Oldi etagimiz, ko'ylagimizni ham deyarli mana bichib oldik. Hamma o'sha santimetrlar yozib qo'yildi. Oddiy hech qanaqa vitichkasi yo'q. Ko'ylak erkin asosda. Kengroq ko'ylak bo'ladi bu. Etaklarga, yenglariga xohishga qarab bezak berishingiz mumkin. Biz hozir kelinchagimiz o'sha bezak xohishlarga qarab qo'yadigan bo'lganlari uchun biz videoda o'sha bezagini qo'yganim yo'q. Keyinroq qo'yaman. Yeng bichyapmiz hozir. Yengni e'tibor bering. O'sha bilak aylanaga yoki proymaga bir-biriga moslab turib keltirib chiqariladi. 20 santimetrlik enlikda buklovda bilak aylanasi qilib mo'ljalladim. Yeng uzunligi 58 cm. Bu 2 cm tepa pastga chokka kiradigan bo'lsa, yeng orqa uchi, chok uchi 2 cm pastga burchak bo'lib chiqadi. Fasonda shunaqa. Mana hozir shuni ham chizib olyapman. 60 ga o'sha to'g'ri kelyapti va 4 cm pastga shokildalar tikamiz munchoqlardan. Xudo xolasa uni ham bir rasmini videoga joylashga yoki bir kanalda video va rasm qilib joylashga harakat qilaman. Mana mana shu fasonda tirsagidan o'sha 1-2 cm kirasizda, keyin qo'ltiqqa olib borib qo'yasiz. 2 cm kirsangiz chiroyli bo'ladi. Undan ko'pi uchini tortilish berib qoladi. Mana mana shu holatda yengimizni bichib olyapmiz. Bu endi shim. Keng shim bo'ladi. Hozir kulyot shimlar moda bo'lgan. Bo'y uzunligini olyapmiz shimni.
Albatta, rezinka hisoblari chiqariladi. Qanaqa rezinka qo'yishingizga qarab, odatda men 2 santimetrli qalin rezinka qo'yib beraman. Bu sirtiladigan bo'lgani uchun boksa bo'lingan tor 3 santimetr yonga qo'shdim, pastga 4 santimetr ko'proq qo'shib oldim. Oq qismiga, ya'ni qo'ltiq qismi, oq qismi aynan shu matoda ko'p sirtilish beradi. Orqa tarafdan ham yengiladi. Oldinga kelganda qo'limiz sirtiladi. Mana shu cho'zilmaydigan barxit matolarda. Shuni hisobini olgan holatda mana og'iga ham 8 santimetr razmerga nisbatan 1 santimetrlar 2 santimetrlar qo'shib oldim. O'zi kelinchagimiz ixchamgina nozikkina qiz, lekin o'sha sirtilishlarini hisobga olib ko'proq berib oldim og'ini. Ya'ni eng ko'p yirtiladigan joyiga e'tibor bilan chiroyli qilib tikib beramiz. Bunda asosan og'da chiqishimiz ko'proq bo'lsa, aynan chok qismimiz ikkita oyoq orasidan tepaga lozim tortilishib qolmaydi. Juda ko'pchilikda tortilishib qoladi shu. Va og'gacha, beldan og'gacha tushgan holatni ham chiroyli razmerga qarab turib hisoblab chiqarilsa ham shu lozim tepaga tortmaydi. Ichki chok qismi juda ko'pchilikda shu xato bor. Asosan shu og'ga chiqish va beldan og'gacha tushish bo'lgan holat kamayib qolsa tortilish haq so'rab, mana dumba haq so'raydi va o'sha og' qismi ham haq so'rab tepaga tortadi. Oldi qismidan mana 2 santimetr olib tashladim. Bu oldi qismi bo'ladi. Yana bitta ustma ust qo'yib bichib olamiz o'sha lozimni. O'ngini o'ngiga qaratib turib bichib olamiz. Shart emas, o'sha birinchisini ko'rsatgan uchun sразу oldiga o'tib ketdim. Mana oldi padbordlarini frizilin yopishtirib tayyorlab oldim. Bulavka bilan qotirib olmasam, bu juda bir-biriga vorsa bir-birini surib xalaqit qilar ekan. Shuning uchun asli video juda ham cho'zilib ketadi. Buni o'sha o'z holaticha oladigan bo'lsam, har bir etapni etap qo'yadigan bo'lsam cho'zilib ketadi. Cho'zilsa qanday? Shu yana bir 10 minutga cho'ziladi. Shunda YouTube kanalga joylash men uchun ozroq qiyinchilik tug'diradi. O'sha zakazlarim orada qolib ketyapti. Ham tikish, ham video joylash, o'sha telefonlarim ham darslikka to'lib qolgan. Kompyuterga qo'y, ol, qilish menga juda ko'p vaqt talab etadi. Shuni hisobiga ham ba'zi bir fasollarni ko'rsata olmay, tezroq o'sha tikib berish kerakligi uchun tezroq tikib topshirib yuboraman. Orada salgina o'sha bemalolroq bo'lgan, unda ham bemalol emas, masalan, shoshamani baribir imkon boricha YouTube'ga qo'ymagan fasonlarimni qo'yib ketaman. Imkonim boricha YouTube'da so'rashgan fasonni ko'proq qo'yib ketaman. Masalan, trapetsiya ko'proq qo'yganlarimni unchalik ham bor-ku video kanalda deb turib video qo'ymasdan tikib o'taman. Bir kunda bemalol o'sha ikkita bo'lsa, endi astoydil o'tirganda uchta o'zim ko'ylak tika olaman. Shunda o'sha baribir telefon to'lib qoladi, olish kerak kameraga. Shunaqa qisqasi. Mana nasichkalar berib olamiz, chok haqini. Chokni ipgacha yetib borgizmasdan buni ko'pchilik biladi. Aynan mana shu padbord o'rnatishda ham e'tibor bering. Mana choklarini qo'yib olib, bir-biriga bir xil bichilgan oldi orqa padbordlarimiz. Qizlarimiz juda ko'p, mana ko'rayotgan shogird qizlar e'tibor beraman ishlariga. Padbordlarni bir xil bichishadi, lekin tikishda bittasini katta chiqarib qo'ysa, bittasi kichkina bir-biriga yeyilib ketadi. Bir xil bichdingizmi, bir xil tikishga harakat qiling. Mana joy-joyiga o'rnaydi, hammasi bir xil bichilgan. Shart etib ortiqchasini o'sha noto'g'ri tikish oqibatida shart etib tikib yo overlockda tikib yuborish noto'g'ri, ko'ylak buzilishga olib keladi. Chiroyli to'g'ri bichim chiroyli tikilishga ham bog'liq. Mana tikib oldik. Bu sirtiladigan bo'lgani uchun 2 marta, 3 marta tikdim. Sababi mana kiyganingizda oldinga qarab ko'ylakni tortasiz, boshingizdan tortasizmi, sirtilib ochilib ketadi. Shuning uchun mahkamlab tikib qo'ydim. Iloji boricha ingichka ignada, buni aytib o'tdim, ingichka ignada tikish shart. Juda ham toshli mato.
уже бичкунча ham hamma yog'im o'sha vors bo'lib ketdi, tukki materialni qipig'i bo'lib ketdi, ya'ni kimdir qipiq deydi, kimdir vors, kimdir nima deydi, tukki deydi, qisqasi shunaqa. Overlock qilamiz shu yerlarini. Mana tosh, tosh ko'chirdik, bichkuncha hamma yo'q, shu matoning izi bo'lib ketdi to'g'risi. Tez-tez bitkizib, tez-tez overlockni yopib tashlashni xohladim o'zim ham. Bunaqa matodan deyarli hozir qo'limda yana 3 ta bor. Ularni ham tikib olsam, hammasi toshli, hammasi vorsli. Xudo xolisi tugatib olsak, keyin tikish xonamiz toza bo'ladi. Moshinkan har bitta vorsli material tikkanimda ichlarigacha cho'tka bilan yoki plisos o'sha uchini olib tashlab turib tozalab olaman. Sababi yog'ga yopishib yopishib qotish boshlaydi. Agar eskirib qolsa, 2-3 kun qolib ketsa, o'sha qotadi, ichlariga musir yig'ilib qotib qoladi, ketmaydigan bo'ladi. O'sha bitta tikdimi, bitta o'sha tozalab olaman tezlik bilan, hech qancha vaqt talab qilmaydi. Birinchi o'rinda o'sha mashinkani toza tutishga harakat qilaman. Yog'lari ham ichkaridagi yog' ham daji toza turadi. Vaqtida tozalab olinsa mashinka. Pastyanni changidan toza turish kerak. Xonani iloji boricha endi yana maslahat, mana bu o'sha videoda ko'rib turibsiz qanaqa chokit kelishlarini. Xonani tozalashda ham plisosdan foydalanganingiz ma'qul, sababi ko'pchilik shupurgida shupuramiz. Ko'pchilik qishloq sharoitida endi qaynonalarga plisos ovozi yoqmaydi yoki boshqa shupurgida shupurilganda hamma changni o'sha yog'li mashinamiz o'ziga tortadi. Shuning uchun imkon boricha plisos va changni toza turish kerak doim. O'ziga yog'li narsa o'ziga chang tortadi. Bugun mana yengimizni chokkini tikib oldik. Mana tepasiga har doimgidek men 0.5 ta chok berib olaman. Osha qo'ltiqqa 10-12 sm yetmagungacha. Endi osha bizni tikish vaqtimizda ayo nuqtalar deb o'rgatishgan. Shu nuqtagacha endi bu narsa Müller metodikasi endi kirib keldi. 3-4 yil bo'ldi bizga. Ayo nuqtalar degan narsa tushuncha yo'q edi. Bizda faqat qo'ltiq, proyma degan narsa bor edi. Mana endi hozir salgina nomiga chiroyli pasatkaga yig'ib olamiz yengni. Kiyganda yelkalarimiz chiroyli turishi uchun hozir endi podushkalar qo'yilmayapti, plechorlar qo'yilmayapti. O'sha yengdan chiroyli ishlov beramiz. Xuddi o'sha yelkalarimiz joyida qotib turadigan bo'ladi. Mana shu holatda tikilsa bizga o'sha plecho ham shart bo'lmay qoladi. Mana bu frizlingga e'tibor bering. Tepa yelka qismiga frizling yopishtirganim sababi bu aynan tekis qirqib kelingan joy, kaso emas. Shunda ushlagan vaqtim ham iplar sirtilib ochilib kelyapti. Shuning uchun sразу o'sha bichgan vaqtim, demak, tekis joydagi iplar sirtilib, tortilib chiqib kelyapti. Uzun-uzun bo'ldi. Shuning uchun dazmolga qo'ydimda o'sha 1-1.5 sm'da o'sha tikadigan joyimga frizling qilib yopishtirib oldim. O'sha tikkanimdan keyin ham sirtilib chiqib kelmasligi uchun aynan arqoq iplari dalevoy net deb o'rgatishgan ustozimiz bizga arqoq ip o'zbekchasiga arqoq iplar chiqib kelmasligi uchun sirtiladigan mato ekan. Bu hozir videoda qalin ko'rinyapti, lekin yupqa. Mana shu holatda tikib olamiz, yeng oddiy. Nargis ham, nargi tarafimiz ham xuddi shu holatda tikilinadi. O'sha bitta tarafini tikib ko'rsatib o'tib ketyapman. Bu hech qanaqa problem emas. O'sha to'g'ri bichilgan, to'g'ri o'sha tikilsa bo'ldi. 1 sm chok haqi berganmiz. Undan oshig'ini tikib olmaymiz yoki qirqib tashlamaymiz. Yeng uzunligi ham o'lchanga, mana yengimiz mana shu holatda turadi. Yeng uchi 1 sm chok haqi bilan buklab olamiz. Va orada mana shu to'g'rilab bu burchak qismi o'sha qo'limiz tepaga ko'targanimizda pastki eng kichkina shunaqa tushuntiraman endi barmog'imiz jimjiloq barmog'imizni uchiga qarab turadigan uchli yeng bo'ladi. Pastga osilib turadigan. Mana shu holatda mana uchini hozir chiqarib olishimiz kerak. Burchakroq qilib
sal tikib qo'yibman, aylana bo'lib qolibdi. Shuni burchakroq qilib chiqarib ketamiz. Burchak bo'lish kerak. Dazmol qilganmiz ham mana. Hozir salgina kamerada ko'rinmayapti. Iplarini tozalab olaman. Bu taraf ham xuddi shu holatda bo'ladi. Mana tirnoqlarimiz bilan ham olib ketaveramiz o'sha toshlarini. Tikuvchini oyog'i ham, qo'li, ko'zi har qanaqasiga ishlar ekan mana. Toshlarini o'sha 1 santimetrdan tikadigan joylarimni tozaladim. Averlokda sinadigina qo'sh-qo'sh bo'lib, mana bu to'g'ri chokda sinadi. Ayniqsa ingichka ginada tikamiz, bu sirtiladi deb. Mana shunaqa tikib oldik mana uchini. Mana buni ko'rinibdi, mana dazmollab. Pastiga 2 o'sha 3-4 santimetrcha shaklda qilamiz. Mana tayyor ko'ylagimiz. Shimlari ham tayyor. Mana video qilib tashlang degandinglar, tashlayapman tayyor bo'lgan holatini. Bu kaltagina turadi. Boksadan tizzani o'rtasida turadigan tonika sifat ko'ylak, shim, keng shim bo'ladi. Pastiga o'sha shokildalari qilib rasmini tashlayman. Sog' bo'linglar.